Instagramdagi hayot aslida haqiqat emasda. Oddiy misol blogerlar oilasini olaylik. Har kuni gullar, podarkalar, juda ham chiroyli hayot, lekin birdaniga ajrim qog'ozini qo'yishadi. Imzo qo'yishda ajrashdik. Ajrashish aslida birdaniga bo'ladigan narsa emas. 1 yil, 2 yil, 3 yillab o'rtada farzandlar bor holatda ikkita inson ajrashib ketishi oddiy narsa emas. Lekin shunchaki ajrashib ketishadi. Aslida ular mana shu baxtini Instagramga qo'yganligi uchun ham, boshqalarga ko'rsatgani uchun ham mana shunaqa holatga kelsa kerak deb o'ylayman-da. Chunki Rasululloh nima deydilar? Inson go'zal narsalarning buzg'unchisidir deydilar-da. Baxtli ekanligingizni menimcha faqat o'zingiz bilsangiz bo'ldi. O'zingizning xotirjamligingiz uchun baxtli bo'lishingiz kerak-da. Biz Instagramga qo'yamiz. İnsanlar bizni baxtli bo'lishimiz uchun kuzatishadimi? E'tibor bering. Instagramda kimni podpischigi birdan ko'payib ketadi. Tupikka kirib qolgan, PR qiladigan, negativ narsalarni tarqatadigan, podpischigi birdan ko'payib ketadi. İnsanlar baxtli odamlarni kuzatgandan ko'ra, ularni bittagina minus qilishini kutib turishadi-da.